Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida 10 ga yaqin paxta to'qimachilik klasterlari mavjud bo'lib, ularning barchasi chigitdan tayyor mahsulotgacha tamoyili asosida ish olib borishmoqda. Biz hozir Denov shahridagi Denov tekstil klasterida turibmiz. Ushbu klaster qachon tashkil etilgan, uning faoliyati qanday, ishlab chiqarish quvvati va yaratilgan ish o'rinlari umumiy ma'lumotlarini ushbu klaster to'qimachilik korxonasi ish boshqaruvchisi Shuhrat Jo'rayevdan bilib olamiz. Bizning umumiy paxta yetiştiriş maydonimiz 7668 gektar tashkil etadi. Hozirgi kunda mana shu klasterimizda 1000dan oshiq odam doimiy faoliyat ko'rsatadi. Mavsumiy ishchilar 3000 ga tashkil etadi. Iqlimimiz haqiqatan shu issiq kelganligi sababi g'uzani kasallikdan asrash, g'uzani parvarishlash kerak bo'layotgan har bir ishlarni to'liq joriy etib bordik. Agronom mutaxassislari bilan birgalikda kechagi kunduz biz bor kuchimizni safarbar etdik. Albatta buning natijasi ertangi kunda bilinadi. Oldimizga qo'yilgan majburiyatimizni to'liq bajarib, xalqimizni, elimizni, hukumatimizni oldida albatta yuzimizni yorug' qilamiz. Klaster tarkibidagi hududlardan bu yil yig'ishtirib olinishi ko'zda tutilgan hosil miqdori qancha? Klasterimizda umumiy paxta maydonimizdan kelib chiqqan holatda 27 ming tonna paxta xomashyosini qabul qilib olamiz. Paxta xomashyosi tayyor bo'lgandan keyin bu yerga kelib ham o'ziga yarasha bosqichlardan o'tadi. Albatta, paxtani biz qayta ishlab, ularni tekstilniga yetkazib beriladi va ularni chigitlarini o'zimizning shu yog' zavodimiz bor, hammasini o'sha o'zimizning korxonamizga yetkazib beramiz. Albatta, klaster tuzumida ishlab chiqarishlar joriy etilishi kerak. Albatta, bu samarasini beradi. Holga kelgunga qadar shulg'orlangan yerga chigit ekiladi, uni parvarish qilinadi, agrotexnik tadbirlar amalga oshirilgandan so'ng paxta xom ashyosi tayyor bo'ladi, undan so'ng u sanoat korxonasiga keltiriladi va mana bunday ip kalava tayyorlanadi. Bugungi kunda klasterda tayyorlanayotgan mahsulotlar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy mamlakatlarga eksport qilinmoqda. Keyingi rejalarda esa eksport salohiyatini kengaytirish hamda kalavadan keyingi bosqichlarda boshqa mahsulotlar ham ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Bu haqida ham ma'lumotlarni korxona ish boshqaruvchisidan bilib olamiz. Aytingchi, bugungi kunda yana qanday yangi loyihalar amalga oshirilmoqda va eksport salohiyati haqida nimalar deya olasiz? Hozirgi kunda bizning korxonamizda yillik 6300 tonna ip kalava ishlab chiqaryapmiz. Buning 90%ini xorijiy davlatlarga eksport qilamiz. Bundan tashqari, mato to'qish va ularni bo'yash, trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun ishlar olib borilyapti hozirgi kunda. Yangi loyihalarimizni to'liq ishga tushirganimizdan keyin albatta bizning eksportimiz salohiyati yana ham oshadi. Korxonamiz 2019 yil muhtaram prezidentimizni Surxondaryo viloyatiga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar ijrosi natijasida tashkil qilingan. Korxonamiz 2020 yilda ishga tushgan. Jami 250 nafar yangi ish o'rni yaratilgan. Korxonamiz 30 ming tonna chigitni qayta ishlash natijasida 5,5 ming tonna toza iste'molga yaroqli paxta yog'ini ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Shuningdek, 22 ming tonna omuxta yem mahsulotlarini ishlab chiqaramiz.